Biz tadqiqotida o'qish savodxonligi. Bas xorali Tinch okeanining janubiy sharqiy qismida joylashgan bo'lib, quruqlikdan eng uzoqda joylashgan orollardan biri hisoblanadi. Bu orol haqida bir nechta afsonalar yuradi, ammo tadqiqotchilar olib borayotgan izlanishlar bu afsonalar asossiz ekanligini ko'rsatmoqda. Bugun siz bilan orol haqidagi bir nechta matnlardan iborat Rapa Nui topshiriqlar guruhi bilan tanishamiz va savollarga javob berish orqali dinamik matnlar bilan ishlashni o'rganamiz. O'qish savodxonligiga doir tavofutlarni aniqlash va ular bilan ishlash, ma'lumotlarni bog'lash, xulosalar chiqarish kabi ko'nikmalar qay darajada rivojlanganligini ko'ramiz. Tasavvur qiling, mahalliy kutubxona kelgusi hafta ma'ruza tashkil etmoqchi. Ma'ruza kutubxonaga yaqin joylashgan universitetning professori tomonidan o'tiladi. U o'zi shug'ullanuvchi soha, ya'ni Chilidan 3200 km g'arbda, Tinch okeanida joylashgan Rapa Nui orolini muhokama qiladi. O'quvchilar bu ma'ruzada qatnashadi. O'qituvchingiz ma'ruzaga kirishingizdan avval u haqda ma'lumotga ega bo'lishingiz uchun Rapa Nui oroli tarixini qisqacha o'rganishingizni vazifa qilib beradi. Siz o'qiydigan birinchi manba professorning Rapa Nuida yashagan paytida yozgan blogi bo'ladi. Blogni o'qish uchun belgilangan joyni bosing. Bu hafta ushbu oroldagi so'nggi hafta ekanligini o'ylab, o'zimni biroz g'amgin his qilaman. Birozdan keyin 9 oy davomida o'rganayotgan muayyilar bilan xayrlashaman. Mana, ularning katta haykallarining ba'zi suratlari. Agar yil davomida mening blogimni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, bu muayyilarni Rapa Nuiliklar 100 yillar oldin o'yib yasashganini bilasiz. Ulardan ba'zilari minglab kilogramm og'ir bo'lishiga qaramay, Rapa Nuiliklar muayyilarni kran va yuk tashuvchi qurilmalarsiz karyerdan uzoq masofalargacha ko'chirib bora olishgan. Arxeologlar bunday katta haykallar qanday qilib ko'chirib o'tilganini uzoq vaqt bilishmagan. Bu 1990-yillargacha sir bo'lib qoldi. O'sha yili bir guruh arxeologlar Rapa Nuiliklar muayyilarni o'simlik va yog'ochlardan yasalgan arqonlar yordamida daraxtdan tayyorlangan yuk tashish qurilmalarida ko'chirib o'tishgan degan xulosaga kelishdi. Shu tariqa muayyilar siri ochildi. Ammo yana bir sir ham mavjud edi. Muayyilarni ko'chirishda ishlatilgan katta daraxt hamda o'simliklarga nima bo'lgan? Aytib o'tganimdek, derazadan tashqariga qaraganimda maysa va butalar bir yoki ikki kichik daraxtlarni gina ko'raman. Ammo haykallarni ko'chira oladigan hech narsa ko'zimga tashlanmaydi. Bu men uchun hayratlanarli jumboq. Uni keyingi post va ma'ruzalarda yorataman. O'sha vaqtgacha siz o'zingiz bu sirni o'rganishni istashingiz tabiiy hol. Shu bois sizga Jared Diamondning Qulash deb nomlanuvchi maqolasini o'qib, o'rganishni boshlashingizni maslahat beraman. Mana, professor blogi bilan tanishdik. Uning Rapa Nui haqidagi fikrlarini bilib oldik. Endi matn yuzasidan topshiriqlarni ko'rib chiqamiz. Professor blogi bilan tanishib, ushbu savolga javob bering. Professor blogning oxirgi qismida shunday yozadi: "Boshqa bir sir qoldi. Sizningcha qaysi sir nazarda tutilgan? Javobingizni mazkur katakchaga yozing." Professor blogini diqqat bilan o'qigan bo'lsangiz, u muayyilarning siri ochilgan bo'lsa-da, hali ham jumboqlar borligini aytadi va ular Rapa Nuidagi daraxtlar bilan bog'liqligini ta'kidlaydi. Demak, siz javob sifatida uning ushbu iqtibosini so'zma-so'z keltirgan yoki o'z so'zlaringiz bilan aynan shu ma'noda bergan bo'lsangiz, sizning javobingiz to'g'ri deb e'tirof etiladi. Endi keyingi manbaga o'tamiz. Platformadagi kerakli manbaga o'tish uchun berilgan havola ustiga bosamiz. Bu professor tomonidan tavsiya etilgan Jared Diamondning Qulash nomli kitobiga yozilgan taqriz bo'ladi. Jared Diamondning Qulash nomli kitobi atrof muhitga zarar yetkazishning salbiy oqibatlari to'g'risidagi qat'iy ogohlantirishdir. Kitobda muallif bir nechta sivilizatsiyalarning tabiatga yetkazgan zararlari tufayli yakun topganliklarini tasvirlaydi. Unda keltirilgan eng vahimali misollardan biri Rapa Nui oroliga tegishli. Muallifga ko'ra, milodiy 700-yillarda polineziyaliklar tomonidan Rapa Nuiga asos solingan. O'z vaqtida ularning jamiyati ravnaq topgan va aholisi taxminan 15 ming kishi atrofida bo'lgan.
Polineziyaliklar mashhur haykallar bo'lmish muayalarni o'yib yasashgan hamda ularni orolning turli manzillariga joylashtirish uchun mavjud tabiiy resurslardan foydalanishgan. 1722-yili yevropaliklar birinchi marta orolga kelishganda maoilar hali ham o'sha yerda edi, ammo daraxtlar yo'qolgandi. Aholi soni sanoqli darajada qolgan va ularning barchasi yashab qolish uchun kurashardi. Janob Diamondning yozishicha, Rapanoyliklar dehqonchilik va boshqa maqsadlar uchun yerni tekislab tashlashgan. Bundan tashqari, ular oroldagi qushlar va dengiz hayvonlarini haddan ziyod ko'p ovlab yuborishgandi. Muallifning aytishicha, yo'qolib ketayotgan tabiiy resurslar fuqarolar urushi va Rapanoy jamiyatining qulashiga olib keldi. Bu kitobning ajoyib, ammo qo'rqinchli tomoni shundaki, o'tmishda insonlar barcha daraxtlarni kesib tashlash va turli xil hayvonlarni ovlab tugatish orqali tabiatning butunlay buzilishiga olib kelishgan. Muallif optimistik tarzda bugun biz bu xatolarni takrorlamasligimiz kerakligini eslatib o'tadi. Kitob juda yaxshi yozilgan va tabiat uchun qayg'uruvchi har bir inson uni o'qisa arziydi. Endi ushbu matn asosida berilgan topshiriqlar bilan tanishamiz. Ular bilan ishlaymiz. Ikkinchi topshiriq. Qulash nomli matndan kelib chiqqan holda savollarga javob bering. Quyida qulash matnidan ba'zi jumlalar keltirilgan. Bu jumlalar faktmi yoki fikr? Jumlalarning fakt yoki fikr ekanligiga qarab kerakli tugmani bosing. Ushbu jumlalar faktmi yoki fikr? Birinchi, kitobda muallif tabiatga zarar keltirgan sivilizatsiyalarning zavolga yuz tutishini tasvirlagan. Bu albatta fakt. Chunki matndagi ma'lumotlar aniq ma'lumotga asoslangan. Ikkinchi, kitobda eng xavotirga soluvchi misol Rapanui orolidir. Bu fikr, chunki bu yerda kitob haqida mulohaza yuritayotgan odamning qarashlari keltirilgan. Uchinchi, ular mashhur haykallar bo'lmish muayilarni o'yib yasashgan va ularni orolning turli manzillariga joylashtirish uchun mavjud tabiiy resurslardan foydalanishgan. Bu fakt, chunki Rapanui orollarida haqiqatan ham muayilarning haykallari mavjud. Aziz o'quvchi, keyingi mulohazani o'qib o'zingiz aniqlangchi, bu faktmi yoki fikr? 4. Yevropaliklar birinchi marta 1722-yilda orolga kelishganda muayilar hali ham u yerda edi, ammo daraxtlar yo'qolgandi. Bu mulohaza ham fakt, chunki yevropaliklarning orolga birinchi marotaba kelgan vaqti daraxtda muhrlangan. Bugun siz bilan dinamik matn turiga oid bo'lgan matn bilan tanishdik, hamda ishlash yo'llarini ko'rdik. Shu bilan birga fikrni faktdan ajratish, sabablar va ular keltirib chiqargan oqibatlarni aniqlash ko'nikmasini tekshirdik. Aziz bolalar, bilim shunday boylikki, o'z egasini hech qachon tark etmaydi. Shunday ekan, bu boylikka erishish yo'lida doimo olg'a intiling. Omon bo'ling.